Assalomu alaykum, Tashfasad kanalining obunachilari, aziz yurtdoshlar. Xo'p, Tashfasadda ishlarimiz avjida ketyapti. Xo'p, keyingi obyektimiz o'zimizni qishloqda, Birlash qishloqda bitta uyni fasad qilib tugatganmiz. Hozir mana съёмка qilib ko'rsatamiz. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Bizda trend bo'lgan toshlarimizdan shu мрамор da hozir. Цоколь larni ham мрамор qilib berganmiz. Стена ni o'zini ham мрамор da qilamiz. Xo'p, тумба larni ham chiroyli европейский holatda qilamiz. Mix саморез bironsa ko'rinmaydi, shu o'zlaringiz bilganlaringizdek. Juda ham chiroyli, juda ajoyib qo'yilgan откос lar ham. Kimlarga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Aziz qishloqlar, aziz yurtdoshlar, bizni kanalni kuzatib boruvchi yurtdoshlar. Fasadni plitalarimiz juda ko'p xillari bor. Xilma-xil, цвет ma цвет, qanday xohlasangiz shunday qilib chiqarib beraveramiz. Цвет larda muammo yo'q. Qanday xohlasangiz shunday цвет da chiqarib beraveramiz. Judayam ajoyib, judayam chiroyli. Ha, лакси bo'lmagan holati, yuvilmagan holati. Лакси bo'lgandan keyin judayam chiroyli, judayam ajoyib цвет ga kiradi. Hozir shu мрамор trend ketyapti. Bir nechta uyimiz заказ larimiz bor shu мрамор da. Judayam ajoyib, judayam chiroyli bo'lyapti. Bu yoqda ustalarimiz капельный sistemani установка qilyapti. Kimlarga цоколь lar kerak bo'lsa ham bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Xo'p. Цоколь va брусчатка mahsulotlari ham xilma-xillari bor. Kimlarga брусчатка kerak bo'lsa ham bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Hozir yuvilmagan, лакси bo'lmagan holatlari bu. Yuvilgandan keyin hozir mana suv sepib sizlarga ko'rsatamiz. Yuvilib, лакси bo'lgandan keyin mana shunday qora tuyuq цвет ga kiradi, sorilar sori цвет ga kiradi. Juda ham ajoyib цвет ga kiradi. O'shani hamma klientlarimizga tavsiya beramiz. Tergandan keyin bitta лакси bo'lishiga. Agar shunday fasadni plitalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaveringizlar. Ekranda nomerlarni qoldiramiz. YouTube'da kanallarimiz bor, buni ko'rib turibsizlar. YouTube'ga kirib, комментария, лайк, o'zlaringiz fikrlaringizni bildirib o'tasizlar.